Minecraft, Minecraft, yana Minecraft. Dunyoda milliontadan oshiq o'yin bor, lekin nega Minecraft? Stop. Siz Minecraftdan zerikmadingizmi? Ha, bugungi mavzu juda jiddiy bo'ladi. Bu videoda hech qanaqa kulgili narsalar bo'lmaydi. Buga ishonching komilmi? Yana sen 05 ga olami? Nimaga faqat video olayotganimda xalaqit berasan, ha? Axir men senman, sen esa men. Men Minecraftdagi eng kerakli ma'lumotlarni shu videoda to'pladim va bugun sizlar bilan faqat Minecraft haqida gaplashamiz. Nega faqat Minecraft? Axir dunyoda undan ham zo'rroq o'yinlar bor-ku. Masalan, Hindda. Minecraft bu to'rtburchak shakldan iborat bo'lgan nenormallilar o'yini. Nega bunday dedim? Chunki har qanday Minecraft o'ynaydigan odamning videosida Ha, vakil. Эй, короче, guys, if Я играл на гитаре, она пела. Yo'q, emasman. Voy. Minecraft o'zi nima degan ekan Alisher Navoiy. Buni javobini Google bizga aytadi. Ha, ko'ryapsizlarmi? Minecraft yosh bolalarning o'yiniga yana bir isbot. Ma'lumotlarni qaranglar ozginaligini. Xo'p, qisqa ma'lumot berib o'tib ketaman. Minecraft 2009-2010 yillar atrofida chiqarilgan ditski to'rtburchak shakllardan iborat bo'lgan ichida Herobrine degan zo'rlovchi shaxs bor o'yin hisoblanadi. Gapimga qo'shilasanmi, Jamol? Pox, mavzudan yiroqlashmaymiz. Nega aynan Minecraft? Dunyoda Minecraftdan ham zo'r o'yinlar bor-ku. Mana shu gap to'g'ri bo'ldi. Ha, dunyoda Minecraftdan ham zo'r o'yinlar bor. Masalan, Hindda. Chunki Minecraftni tushunish oson va bu o'yinning ichida qo'y bor. Siz maktabga bordingiz va sizning bir hayotda o'rni yo'q do'stingizdan Minecraftni eshitib qolib, birinchi marotaba o'yinga kirdingiz va